Bola bilan ko'proq shug'ullanish Shug'ullanish kerak. kerak. Bola bilan эмоциональный kontakt o'rnatish kerak, quchoqlab qo'yish kerak. Eng zo'r maslahat: ana 1 yosh bolangiz bor, sizga murojaat qilmoqchi, nimadir kerak bo'lsa, teng bo'lib olinglar deyman. Bo'yingizni teng qilib oling yoki ko'tarib oling yoki o'tirib oling. Bola qachonki siz bilan tenglik huquqini sezsa, his qilsa, oldinga yuraveradida, yana ham rivojlanish xohlaydi. Tepadan turib baqiramiz, kichkina bolaga. O'zingiz ham, masalan, gigant tepangizga kelsa, birinchi navbatda qo'rquv bo'ladi, chekinish bo'ladiku. Bolada ham xuddi shunaqa hissiyotlarni bildirolmaydi, jim o'tira qoladi narsa bo'ladi. Bir xil baqirib keladi, jahl, kimdir jahlini boladan oladi. O'shaning uchun эмоциональный tenglik o'rnatib olib turib bola bilan muloqot qilinsa, o'sha zo'r bolaga yordam beradi. Siz bilan gaplashib judayam o'zimga kerakli katta ma'lumotlarga ega bo'ldim. Rahmat kattakon. Balkim ba'zi onalarga foydali ma'lumotlar bo'lgan bo'lishi ham mumkin. Biz bundan faqat xursand Eng bo'lamiz. birinchi o'zimga, to'rtta bolam bor, eng katta ma'lumotlarga ega bo'ldim siz bilan gaplashib. Bilimimizni qizg'anmaymiz, лишь бы onalarni o'sishi uchun. Rahmat. Kelajagimizda aqlli bolalar bo'lishi kerak hammasi.